1, 2, 3, 4. Bizlarga rakam berilyapti, o'sha rakamlarimizdan son tuzishimiz kerak va sonimiz 400 dan kichik bo'lishi kerak. Demak, bizlar bu son tuzishimiz uchun bizlarga 4 ta imkoniyat bor va 4 ta imkoniyatni tanlab 400 dan kichik bo'lgan sonlarni nechta tuzishimizni aniqlashimiz kerak. Demak, buni aniqlashimiz uchun birinchi navbatda nima qilamiz? Demak, birinchi xonaga men 3 sonni tanlash imkoniyatim bor. Sababi, bu yerda 4-imiz ishtirok etmay qoldi. Sababi, birinchi raqamni 4 bo'lsa, qolgan mana bu yerdagi 3 raqam istalgan ikkitasini qo'ysam, 400 dan katta bo'lib ketadi. Shu sababli, birinchi xonaga 3-tagina imkoniyatim bor. Ya'ni, 1-ni tanlash imkoniyatim bor, 2-ni tanlash imkoniyatim bor, 3-ni tanlash imkoniyatim bor. Endi demak, ikkinchi xonasi esa 4 ta imkoniyatim bor. Ya'ni mana bu 4 ta sondan istalgan birini olib qo'yishim mumkin. Raqamlarimiz takrorlanishi mumkin. Keyingi xonaga ham bu umumiy holatda 4 ta. Demak, bularni umumiy holatda jami ko'paytmasiz, demak 48 ta ekan. Keyin uchlari 10 ga, 24 ga va 26 ga teng bo'lsa, umumiy holatda 3 burchak ekan. Mana shu 3 burchakdagi eng katta burchagini topamiz. Xo'p. Bittasi 10 ga teng ekan, bittasi 24 ga teng ekan, bittasi 26 ga teng ekan. Endi bizlarda hozir buning kvadrati, ya'ni 10 ning kvadrati plusdan 24 ning kvadrati teng bo'ladi 26 ning kvadratiga. Endi bular haqiqatan ham ikkalasi bir-biriga teng hisoblanadi. Va bu to'g'ri burchakli uch burchakning xossasiga tushadi. To'g'ri burchakli uch burchak xossasida ikkita katetlar kvadratlar yig'indisi gipotenuzaning kvadratlar yig'indisiga teng. Endi to'g'ri burchakli uch burchak bo'lgandan keyin umumiy holatda chizmasi mana bu ko'rinishda bo'ladi va buni eng katta burchagi 90 gradusga teng bo'ladi.